Koronavirusdan ilk o'lim holati e'lon qilinganiga 1 yil to'ldi. 2020 yil 11 yanvarda Xitoy matbuoti insonlarga noma'lum zotiljam virusi yuqqani, bir inson hayotdan ko'z yumgani haqida xabar tarqatgan edi. Oradan 1 yil o'tib, COVID-19 butun dunyoga tarqaldi. Jahon bo'ylab rasman 1 million 900 ming inson umriga zomin bo'ldi. 2020 yil dekabrida Pfizer BioNTech farmatsevtika kompaniyasining vaksinasi bilan odamlarni emlash boshlandi. Hozir Oxford AstraZeneca vaksinasi, Xitoyning o'zining, Rossiyaning Sputnik 5 vaksinalari bilan odamlar emlanyapti. Ammo Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, bu yil oxirigacha ham kollektiv immunitetga erishib bo'lmaydi. Even as vaccines start protecting the most vulnerable. Vaksina eng zaiflarni himoya qilishni boshlaganida ham biz 2021 yilda aholining aksar qismi yoki kollektiv immunitetga erisha olmaymiz. Ayrim joylarda yoki ayrim mamlakatlarda ko'pchilik immuniteti hosil qilinganida ham bu narsa butun jahon aholisini muhofaza qila olmaydi. Scaling vaccines starting from the most vulnerable and then expanding to cover the whole population. Kollektiv immunitet aholining aksar qismi emlangani natijasida yuqumli infeksiya tarqalishiga qarshilik hosil bo'lishi deganidir. Kollektiv immunitet hosil bo'lmasligi 2021 yilda ham insonlar oldingi erkin hayotlariga qaytolmaydilar deganidir.